Bugün 9 sentyabr 2022 yıl sog'lom turmush klinikamizga epilepsiya kasalligi bo'yicha kelgan bemorimizni onasi bilan suhbat olib boramiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Bizni qayerdan eshitib keldinglar va qayerdan keldinglar? Assalomu alaykum. Biz Farg'ona shahridan keldik. Biz salkam 1 yildan beri farzandim epilepsiya kasalligi bilan kasallandi. 1,5 yoshida boshlandi bu narsa. 1,5 yoshidan beri ko'p marotaba davolatdim. Istama chiqqanda sudurga berdi. Istama chiqishi bilan bolnitsalarga bordim. Sudurga berishini oldini olishga harakat qildim. Lekin shu 1 yil ichida 5 marta sudurga berdi farzandimda. 5-chi marta sudurga berganda juda ham qo'rqib ketdim. Oxiri yaxshi joyda qidirishni boshladim. Hatto yaxshi vrach bo'lsa davolataman dedim. Menga tavsiya qilishdi. O'sha vrachlarimiz o'zimiz Farg'onadagi vrachlarimiz Andijonda shukrlar Jalilov bor. Og'ir holatda ko'pgina bemorlar, og'ir kasallar, yurmayotgan bemorlar, gapirmayotgan bemorlar, tashib ko'rmayotgan bemorlar ham ko'ryapti deyishdi. Keyin 15 kun davomida kelishga harakat qildim. Vrachimizni izladim, keldim. Farzandimni birinchi iyul oyida kelganimizda yotqizib davolatdik. Endi har oyda kelib davolatib turibmiz. Lecheniyalarni yangilab berishyapti har oy kelganimizda. O'zgarish bor. Istimamiz chiqdi. Chiqqanda 39.6 darajagacha ko'tarildi. Shu istimada ham sudurga bermadi. Xudoga shukr. Biz juda ham xursandmiz. 39da ko'tarilmasdi. 38dan yaqiga shu sudurga berib yuborar edi doim. O'zgarishlar yaxshi. Sudlari ko'payib qoldi. Harakatlariga gap yo'q. Hamma yo'g'i joyida. Faqat qayta sudurga bermasligi tarafdor edik. Xudoga shukr. Mana sudurga ham bermayapmiz. Hamma yo'g'imiz joyida. Biz shukrlar Jalilovdan juda ham katta minnatdormiz. Ilohim Alloh saqlasin shu kishini. Bizga yetkazganlariga shukr Xudoyim. Sababchi qilib shu kishini jo'natishibdi. Davolanishda davom etamiz. Qachonki 100% amin bo'lib shu kasaldan forig' bo'lganimizdan keyin rahmat aytib boshqa kelmang. O'zingizga shifo kelib turamiz. Sağ olun, Allah şifa versin. Bundan ham yaxshi natijalarga erishinglar. Rahmat.